Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Akalar, biz video съёмка larimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepao'ron qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, hafta kuniga juma kuningiz va xayrli, barakatli bo'lsin. Videolarimizni boshladik. 27 fevral. Inshaalloh ertaga qishda oxirgi kuni. Hurmatli obunachilar, bugungi Xudo xolasa o'zimni qo'rimda yaxshi-yaxshi qo'ylar kelgan. Xudo xolasa zo'rlaridan so'raganlarga, yaxshilaridan boqaman deganlarga mana bunaqa shalpon quloqlaridan kelgan. Xudo xolasa yeb ichishi, sog'ligi va shu удар lardan kelgan. Xudo xolasa hurmatli obunachilar, mana стойка larni ko'rishlari mumkin. Zo'ridan boqaman deganlarga mana. Xo'sh, hurmatli obunachilar, partiya ko'p, ko'p cho'zmaymiz. Buni yosh oyligi 9-10 oylik qo'chqorcha, Xudo xolasa. Toza stakan tuyoq mana. Stakan tuyoq, hurmatli obunachilar, mana. Tuyoqlarni ham ko'rishlari mumkin. Toza stakan tuyoq. Mana to'shlari ham hali yem yemagan holatda. Hurmatli aka ukalar. Mana ko'rinadi toza oq yuzidan. Oq yuzidan boqaman deganlarga mana, hurmatli obunachilar. Boqsangiz zo'ridan boqing. Xudo xolasa qulog'i 20 плюс. Ширина si 9,5. Mana hurmatli obunachilar. Zo'ridan boqaman deganlarga Xudo xolasa mana. Bo'yiga keladigan bo'lsak, bo'yi 85 плюс ga olaversa, Xudo xolasa uzunasi ham 85 плюс. Mana dumba разрез lar, hurmatli obunachilar. Mana. Xudo xolasa osilib ketadi dumbadan emas. Hali yem yemagan, hurmatli obunachilar. Zo'ridan boqaman deganlarga mana shu qo'ylar tavsiya qilamiz. Mana aka ukalar. Yaqindan ko'rsatay ishqibozlariga mana. Xudo xolasa to'shlari o'ta chiqqan, o'ta kelgan qo'zi qo'chqorimiz. Zo'ridan boqaman deganlarga mana yaqindan ham ko'rsatyapti, hurmatli obunachi, mana tuyoqlari xudo toza stakan tuyoq, shalpon quloq, quloqlari xudo xohlasa o'ta kelgan. Quloq 20 плюс. Xudo xolasa kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasiz. Buni oldi qoch nimasi yo'q, hurmatli obunachi, 1200 dollarga bo'lsa доставка si Toshkentga ketadi. Bo'ladigan narxi 1200 dollarga доставка beriladi. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Mana. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga ham bir jup. Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Xudo xolasa zo'ridan boqaman deganlarga mana, lekin xudo xolasa bo'y-bastlari, badallari yaxshi ikkalasi mana. Urg'ochi bunisi. Hurmatli obunachilar, bunisi qo'chqor. Xudo xolasa qo'chqorimiz hali yem yeb nima qilib ko'rmagan, hurmatli obunachilar. Ikkalasi ham mana idealidan boqaman deganlarga Xudo xolasa mana shuni tavsiya qilamiz. Xohlanglar go'sht yo'nalishiga olinglar, xohlanglar zot yo'nalishiga olinglar. Bo'yni qo'ying chiqani. Mana aka ukalar, mana shu yerda mana bo'yi shu chiqqaniga olasizlar. Sog'liqqa qo'yingchi. Mana yerdan, hurmatli obunachilar. Mana. Mana chiqqan olaverasiz, Xudo xolasa. Xo'sh, hurmatli obunachilar, biz videoni juda ko'p cho'zmaymiz. Bunisi 8 oylik, bunisi 7 oylik, hurmatli obunachilar. Lekin ikkalasi Xudo xolasa kelgan. Yaxshi ikkalasi Xudo xolasa. Zo'ridan boqaman deganlar mana shu tavsiya qilamiz. Mana hurmatli obunachilar. Ikkalasining yuzlari tiniq, Xudo xolasa yaxshisidan. Yeb ichish sog'ligida hech qanaqa muammo yo'q. Bir hafta kafolatini beriladi. Go'shtini sindirib qo'yilmasa bo'ldi. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 13 million 500 ming so'mga доставка si Toshkentga yetkazib beriladi. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar, Xudo xolasa. Mana shunaqasi olib boqaman deganlar tavsiya qilamiz. Hurmatli aka ukalar, mana uchinchi partiyaga ham bir juft. Mana biri qo'chqor, biri urg'ochi. Hurmatli obunachi, mana. Ikkalasi o'ta chars, o'ta yovvoyi. Mana ko'rishlari mumkin. Xudo xolasa dumba разрез, Xudo xolasa doponni. Mana ayniqsa urg'ochida mana. Mana. Qo'chqorning Xudo xolasa dumbalari ham kelishgan, yaxshi. Xudo xolasa mana ko'rishlari mumkin. Mana. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bularda yosh oyliklari sog'liqga 6-7 oylik, qo'chqorniki ham shunaqa. Ba'zi bo'lishi mumkin oz-moz. Lekin bo'ylari keladigan bo'lsa, sovliqni bo'yi 75 ga olasizlar, qo'chqorni bo'yini xudo xohlasa 80 ga olaverasiz. Behijolat. Hali yem yemagan, xudo xohlasa, xohlasalar go'sht yo'nalish, xohlasalar zot yo'nalishda. Xudo xohlasa olgan odam ziyon qiladigan qo'ylar emas. Ikkalasi ham oq yuz, xudo xohlasa tinig'idan, qo'chqori qulog'i ham butun. Yaxshisidan boqaman deganlarga mana shu qo'ylarni tavsiya qilamiz. Xo'sh, bular haqida to'liq ma'lumotni berdi deb o'ylaymiz, hurmatli obunachilar. Xo'sh, bular bo'ladigan narxi 13 million 500 ming so'm, bular ham Toshkent доставка si bilan ketaveradi. Mana. Ikkalasi ham oq yuz, xudo xohlasa yaxshi ikkalasi, xudo xohlasa. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasiz, xudo xohlasa. Telefon qilgan odam ishi bitadi. Xo'sh, hurmatli obunachilar, mana oxirgi so'nggi partiyamizga, xudo xohlasa, mana toza qoldi. Urg'ochi, hammasi urg'ochi, hurmatli aka-ukalar, mana. Qo'ydi. Tozalardan boqaman deganlarga mana 6 dona, mana ko'rishlari mumkin. O, tumshuq ko'ring, tumshuq tumsoq. To'rtta. Mana garbona xudo xohlasa kelgan, mononda, narginda, mana o'ta kuchli. Mana hammasi xudo xohlasa zo'r, bir qo'ra, brend, xudo xohlasa bir kishini qo'y, hurmatli obunachilar. Zo'ridan boqaman deganlarga xudo xohlasa tavsiya qilamiz. Mana. Mana, hurmatli obunachilar. Mana. Ishqibozlariga xudo xohlasa qo'ylar beramiz. Yaxshi qo'chqorim bor deganlarga xudo xohlasa zo'ridan kerak deganlar mana urg'ochlar xudo xohlasa olib qo'shing, xudo xohlasa bolasini olgan удар bola, xudo xohlasa удар bola beradi inshaalloh. Mana uzoratini olib ko'rsatyapmiz, hurmatli obunachilar. Bular yosh oyligi 8-10 oylik, xudo xohlasa. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari 80 plus, mana shu qorasiniki 85. Mana garbonasidan ko'rinadi. Hurmatli obunachilar. Garbonasi ham o'ta kelgan. Toza qo'y, o'ta toza, toza kashtan sifatli qo'y. O'ta gigant, bolalar qaranda ancha gigant bu qo'y. Mana. Hurmatli obunachilar. Xo'sh, soni 6 dona, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa qo'chqor bilan yurgan, yurmagani bizga qorong'u. Endi buni bir narsaga aniq garantiya berolmaymiz. Mana. Mana. Hammasi xudo xohlasa garbonasi yaxshi, tikka dumba. Xudo xohlasa yeb ichish sog'ligidan muammo yo'q. Xo'sh, hurmatli obunachilar, narxiga keladigan bo'lsa, narxi taqilgan narxi 8 million 600 ming so'mdan, доставка si Toshkentga ketaveradi. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa telefonga odam ishi bitadi. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bugungi xudo xohlasa so'nggi partiyamiz shular edi. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.